Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, charchamasizlar do'stlar. Xudo xohlasa, 15 noyabr 2025 do'stlar, майский Patagonia shoptolimizni ko'chirish boshladik. Mana akalarimiz keluvdi. O'tgan yil ham ko'chat berganmiz. U akamiz sortlari aniq chiqqan, gaplar ham bo'lsa gapirsalar ham bo'laveradi aka. Xudo xohlasa, mana ko'chirishni ko'rsatamiz sizlarga. Akalar, buni tagi подвое Jeff, mana ko'rishlaring mumkin. Jeffda buni bog'bon akalar yaxshi biladi. Ikkinchi yilda hosilga kiradi do'stlar. Mana Haqiqatdan ham tagi o'sha jefligini hisobiga biz o'tgan yili olib borib ekkanimiz nimasiga mevasini ko'rdikda o'tgan Xudo yili. xohlasa Olib borib ekkanmiz, mevasini ko'rdik buni. Yana kelishdi, mana o'tgan yili olishgan. Ishonarli ko'chat ekan, haqiqatdan ham olib borib biz ekib mevasini ko'rdik. O'zi ikkinchi yilda уже mevani ko'rsatdi. Mana ko'ringlar, mana akalar. Ko'chatidan ham bu egalariga garantiya bor ekan. Shunisiga ishqiboz bo'ldik. Aytgan Ha, narsasi xohlasa. chiqyapti lekin. Sortlar chiqyapti ekan, mana kelishyapti, bizlar mana Ishonarliligiga beryapmiz ishonarli xudo haqiqatdan xohlasa. ham. Olyapmizki, o'sha o'tgan yili olib borib biz ekdik, o'sha narsa chiqdi. Ana do'stlar, xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa ko'chatlarimiz bemalol bog'lanishlari mumkin. Faqat ko'chatimiz soni chegaralangan do'stlar. Ertaroq заказ bersalar, unga qarab biz beraveramiz. Mana ne olib kelinglar. Yana bir bo'lsa bitta layk bosasizlar, telefon nomerimiz 91 653 87 71, do'stlarga jo'natib qo'yasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar.